Yo bizimkiga salom do'stlar, bugungi videomizda biz shunchaki ko'chada, ya'ni qishloqda aylanib yuramiz. Qani ketdi unda do'stlar ko'chaga. Xo'sh, qani dalamga qaraychi. Dalamda o'zgarish yo'q, bosmaydi ham. Bu yerga keyin yangi odam ko'chib kelgan ekan. Xo'sh, bu qishloqlar, mana qishloq. Salom qishloqqa, sen qo'rqinchli narsalar haqida bilasanmi? Ha, bitta zo'r joyni bilaman. Qani ayt-chi. Xo'sh, aytsam, bu joy yurakchali, lekin u yerda odamlar o'lgan. Bitta qiz bitta tirik qolib tepadan tushib ketgan. Bitta sandiqda bo'lsa boyliklar bor. Etga kunduz borasada, kechqurun borasada et qo'rqinchli bo'ladi. Nima qo'rqinchli bo'ladi? Kunduz unaqa bo'lmaydi, faqat tunda bo'ladi. Sen bilmaysan-da, do'stlarim borishga videoga ham olib kelishgan, shunaqasami? Faqat men ularni o'chirib tashladim ekan. Bo'pti, unda men boraman. Qaysi tarafda ekan? O'sha orqa tarafida, uyning burchak tarafida. Qaysi burchak tarafda o'sha? Oy burchak tarafida. O'ng degan, ha, yaxshi unda. Bo'pti, Yaxshi borib kelgan. Qo'rqinchli deydimi do'stlar? Lekin men qo'rqinchli bo'lishi mumkin. To'g'ri, men qo'rqinchli narsalardan qo'rqaman, lekin qonda bunaqa qo'rqinchli bo'lishi mumkin emas do'stlar. Qanday joy, menimcha shu yer bo'lsa kerak. Va mana yurakchaga o'xshab ketar ekan va ichki nima qon eshitsamaydi kirosdan yo'q, odamlar qon bosib qo'ygan ekan. Qon deyapman ekan. Kitobchalar bosib qo'ygan ekan odamlarni. Yo'q, to'xtanglar, albatta kimdir tirik qo'ygan. Aniq bilaman. Qani qonlar izidan boramiz. Bu ikkinchi etajga, ya'ni ikkinchi qavatga boshlab boryapti va bu yoqda nima bor ekan? Yo'q, odam kallasi. Yo'q. O'lasan. Nima? Yo'q, jinimisan boylik bo'ladi yana. Kim topdi? Oh my god. O'lasan. Shu kecha o'lasan. Nima? Yo'q, o'lmayman. Yaxshisi, men tezroq chiqib ketaman. Keyin o'zim do'stlarim bilan kelib bu boyliklarni topib ketaman. Chiqib ketolmaysan. O'lasan. Nima? To'xtanglar. Nimaga eshik ochilmayapti? Nima? Yo'q. Nima qilaman endi? Ekan tomdan sakrasamchi. Aynan shu yerdan sakrayman. Yaxshi. Oyog'im yomonlashdi. Yo'q, o'z to'xtab qoldi do'stlar. Menimcha videoni to'xtatish vaqti keldi. Yo'q, menimcha to'xtatmayman hali. Yo'q. Oh my god. Yo'q, bu nima bo'ldi bu? Yo'q, o'sha qo'rqinchli. O'zini daxiliy qishloqqa aytib berishim kerak. Qishloqni o'zi. Salom qishloqqa. Salom, nima? Yo'q, kechirasan. Buni? Tezroq. Uni qishloqqa to'xta. Qayerga qishloqqa to'xta. Qishloqqa. To'xta qishloqqa. Men qo'rqib ketdimmi? O'chir ovozingni, u yer juda ham qo'rqinchli. Qandaydir qon va qizlarning ovozi eshitilyapti. Odamlarni jomon bosib qo'yganmi? Qonli joymi? Ama sen aytdim-ku, attaqarg'i hodisalar bo'ladi. Video ko'rsatmaganiga ishonmadi ishkilga. Kechirmasin, ishonmadim. Mayli, bo'p turadi. Bo'pti, men ketdim. Xayr. Do'stlar,
Yo. Yok qanday bunaqa bo'lishi mumkin, do'stlar? Yo'q, qanaqasiga qizlarda ovoz eshitilyapti qandaydir. Videoni to'xtatgan barchangizga xayr.